Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Iskandar, hurmatli izlashganimizga xush kelibsiz. Bugungi video lavhamizda biz video murojaat bilan chiqyapmiz. Video murojaat bu Aslzoda Us kanali admini Aslzoda va ularning turmush o'rtoqlari bo'lmoq. Ismingiz sizning? Jo'rabek aka. Jo'rabek aka bilan intervyu qilyapmiz. Intervyudan sabab ma'no nimaki? Hozirgi kunda mana shu vaqtda ham Aslzoda opa hozir Samara shahri. Ufa shahrida Sezoda. Ufa shahrida Sezoda. Qanday qilib u holatga tushib qolindi? Aslzoda opa O'zbekistonga havo yo'llaridan bilet olyapti. O'zbekistonga ketish kerak, lekin O'zbekistondan ketishidan oldin uni politsiya Rossiyada Ufa shahrida politsiya xodimlari ushlab Sezoga tiqib qo'yapti. Sezoga tiqib qo'yishining sababi esa O'zbekistonda Aslzoda opaga nisbatan ochilgan jinoiy ish qo'zg'atilgan, tovlamachilik bo'yicha. Nimadan boshlandi? Tergov. Yerda tadbirkorlik bo'lgan. Tadbirkorlikda men Kimizov Jo'rabekman, Aslzoda Xolmirzayev Aslzodadan turmush o'rtog'iman. Bizni kuzatib borayotganlar juda ham yaxshi taniydi bu holat bo'yicha. Ko'p narsalardan xabari ham bor. Mana ijtimoiy tarmoqlarga ham qo'yib boryapman, bor videolarda. Endi bu narsalarda hammasini isboti bilan bo'lyapti, isbotini topyapti-yu, lekin nimadurlar to'siqlik bo'lyapti. Endi bu yerda men murojaat qilib o'tib ketmoqchiman Andijon viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonovga. Bu yerda qayerga kirsak, men isbot dalil bilan gapirish kerak deb aytiladi. Men doim isbot dalil bilan gapirishga harakat qilganman. Bu yerda bizni avtomashinamizga taqiq qo'yilyapti, kiryapman nima sababdan? Aka, siz viloyat hokimi Abdurahmonov bilan kelishib oling. Boshqa prokuraturaga boryapman, Toshkentga prokuraturaga boryapman, ichki ishlarga boryapman. Haliklar endi haqiqatda ham baland ovozda yoki bo'lmasa nima aytmaydi shu hokimlar bilan nima bir narsa bo'lganmidi? Kelishib olinglar. Men nimani kelishib olishim mumkin? Endi bu yerda bir narsa sabab bo'lyapti. Bu yerda meni taxminim. Bu yerda Milliy gvardiyani boshlig'i, bizni tumanimiz Milliy gvardiyasining boshlig'i Diyorbek degan boshlig'imiz bo'lardi. Bu yerda bu Azizbek ichki ishlar boshlig'i Islamov Azizbek ham boshliq. Bu ichki ishlarning boshlig'i, u tergovni boshlig'i. Bularda meni agar siz eslaysiz, men to'g'rimda video chiqargansiz. O'sha video chiqarganingizda bu Islamov Azizbek qandaydir qasd bo'lib qolganmi, nimadir bo'lganmi bilmayman. Aslida buni boshlanishi mana shu Diyorbek $200 pul yig'ib viloyat hokimiga olib borib berar ekan degan videoni tarqalib ketgani. I ana shu yerda Islamov Azizbek juda ham qaltis o'yin qilgan. Hozir xonasiga kirganimda nima deganlarini ham hozir bafurcha bir chekkadan aytib beraman. Mana buni eshitishingizlar mumkin. Bu hokim bilan meni bu anaqa bu Xo'jaboyevichga xizmat qilib turadi. Buyurib turadi. Yaqinda viloyat hokimi tergov bo'llari, endi mana ichimizda qoladi. Tergov bo'llari, pasport bo'llari, nima Uruskan'ın bollarına sonra sordu. Prosto, taşkara. Taşkara'dan. Sekin, makinende numaklanmış, hakimge haber verişti. Yani. Yeni, pasport bollarına yığılabiliyor.
tergov bo'lar endi anaqa yo'q endi mana korrupsiya nima u anaqa o'zi hali jalb qilyapti korrupsiya bu qaydan oladi pulni korrupsiyaga o'zi bosh qo'yadi endi misol u pul qaydan oladi tergovchi endi bu tergov qilyapti turib sen moddasini o'zgartirib qo'yadi masalan endi pasportni esdan qaydan oladi endi pasport to'lanmagan migratsiya anaqasi bor ko'pishisi bor bu to'lab beraman deydilar endi nima qiladi endi boshqa endi cho'ntakda oyligidan o'zi oyligi 1-2 million bo'lsa yana oyligini berib yubormaydiyu masalan bola chaqada bir oy yeb yurgan nimani masalan o'zi yubormaydi soliq solgan 200 dollarni 150 dollardan tushdi degan bolamnikini yaxshiroq borib bersangiz oylik yetmayaptimi sotga yillar yetmayaptimikin aka mana bunday o'tgan mana militsiya militsiyadaligimda yangi o'tdi ugudi qildi undan narigi prokuror edi qisqasi fermerlar to'plagan ekan uni agrispensiya bo'ldi to'plab men ham bir narsa bilan bordim borib qolgan xodimim bor bitta fermer bordi borsam mana shu yerda fermerlarga soliq solyapman qancha qildi edi 1 milliondanmi 500 millionmi Начальник милиции бұл на хокин. Хокин. Прокурор өзі онда жоқ еді. Начальник милиция хокин отырды. Сізсем, мына қалайды. Мен 500 миллион, 1 миллион не 500 мен. Қандай көрген? Сол кезде мен 50 мың теңге бердім ба? 5 теңге ба? Мен топлап көрдім. Сен де пул олар екен. Бізден селекторды. Қапсыздығы бізге үйлетілген. Қанқа, біз енді охрана бар енді. Охрана болса болмаса, шығышымыз шығады. Енді hokimga aytganmiz hammasiga bir birga aytganmiz endi haligi xodim men pasient turmayman xodimlar ham endi nasalimizdan bir narsa deyolmaydida kichkina xodim masalan lekin hokim kirayotganda bir marta aytganman shu bilan hokim mana mana shunday qo'lini ko'tarib kiradi telefonim yo'q deb kiradi nimaham tashlab ketdi prokuror tashlab ketdi nasalimizni olib kirib olibdi o'ynab o'tiribdi asabim buzilib ketdi haligi ko'rishyapti video oldimda ertaga muammo chiqsa любой odamga tashlab beraman dedim sababi prezident selektor yopdi qulagani ham bor ichida kim uchalasi ham xizmat qilib turadi deb aytyapti xizmat qilib turishini bu nima deydi tarmoq orqalimi nimadir orqali bo'lsa ham qandaydir yo'l bilan bo'lsa ham buni isbotlab qo'yyaptida o'zi aslida lekin buni bu gvardiyani boshlig'ini ishdan olib yuboryapti и aslzodaga qandaydir yo'llarda choralar ochilyapti paxtabod tumanidagi ya'ni shu ta'minotchilar turmush o'rtog'im asilzoda ham ta'minotchilik qilgan bu ta'minotchilar ham bu agar bu jinoyatni qildi degan bo'lsa bu ta'minotchilar ham bu ishlardan istisno emas bank xodimlari ham bu yerda aybdor bo'ladi и mana shu ichki ishlarni boshlig'i bizga agar ish qiladigan bo'lsa agar aybdor emas buni 100% men ishontirib aytaman xalqqa ham boshqaga ham agar aybdor bo'lgan taqdirda ham shu yerdagi boshliq mutasaddi rahbar aybdor bo'lishi kerak u ham tengma teng yo'q siz o'ylayapsizki chunki u inson shu yerda bizni sektor rahbarimiz shu inson birgalikda agar bizni haqiqatda ham bir yaxshi bir nimaga yetaklovchi bir ish olib bormoqchi bo'lsa bu inson suhbat qilish kerak suhbatdan o'tkazish kerak sen tadbirkorsan mana muhtaram yurtboshimiz tarafidan anchadan ancha yo'llar nimalar ochib berilyapti ko'p eshiklarni ochib berilyapti man tushundim hozir biz bilishimiz bo'yicha ushbu zapislar tarqab ketgandan keyin sizga va sizni oilangizga nisbatan tirnoq ostidan kir qidirib jinoiy ishlar ochilyapti то есть xuddi shunaqa ishlarni boshqalar qilyapti ularga e'tibor bermay именно sizni va oilangizni nima deydi jinoiy javobgarlikka tortishga harakat qilyapti ushbu zapis ushbu zapis 200 dollardan nima sababdan pul yig'adi kimdan pul yig'adi buni endi bizni islamov azizbek o'sha tergovni bolalaridan migratsiya pasport stulini bolalaridan pul yig'ib oborib beradi deyapti endi buni gapi lekin bunda menda to'liq zapis bor undan keyin bu video tarqalgandan so'ng men Diyor aka bilan yana o'sha milliy gvardiyani boshlig'i Diyor aka bilan yana gaplashib aka toshkentdan tekshiruv keladi mana shu gaplaringizni isbotlaysizmi desam u kishini uni zapislari ham bor menda u inson haqiqatda halol inson kelsa men tasdiqlab beraman buni haqiqiy fakt dalillari bilan hamma narsa menda bor yo'q aytyapti muammo lekin u insonni ishdan olib tashlayapti
da muammo hozir odamlarni e'tiborini jalb tortadigan narsa. Hozirgi kunda spetsial va tadbirkorlik qilingan nechinchi yil tadbirkorlik qilingan? 2020-yil boshlangan, 2021-2020-yillar boshlangan, boshlab mana mana 2021 boshlangan bo'lsa, Rossiyada qanday, Rossiya qanday kelyapti lekin? Ras tadbirkor ishlar O'zbekiston. Bizda bu yerda shunday ish bo'layaptiki, bizga isboti bilan u narsani ham isboti bilan tarmoqqa ham qo'ydik. Bizga bir yosh yigit, ana shu bank xodimi, Hilola degan bank xodimi, Xalq bankidagi Hilola bizi pulimizni 3 oy davomida muzlatib qo'yadi. Bu ayol bilan nimaga meni muzlatib qo'yasan meni pulimni? Nimaga boshqalarda ishi bo'layapti-yu, lekin seni ishing bo'lmayapti. Nimaga sen mana shu xonangda haligi korrupsiyani yangicha turini o'ylab topgan bu opamiz. İçkariga kirib turib 100 ming so'mlik bir nimasi bo'lsa, shuni 500 ming so'm, 600 ming so'mga olasan, majbur qiladi. Endi yetta korrupsiya yo'q-ku, men sotyapman. A bankning ichida qanday qilib u sotadi shu narsasini, mahsulotini? Sotib, bu pulni yangi haligi olishdi usuli bo'lar ekan. Endi bu yerda maqsad bu yerda show yoki bo'lmasa bir nimalar qilish emas, u katta ana shu tergov boshlig'i hozirda vazirlikda o'tirgan Abdulhaq Yahyo aka ham bu narsalardan nima deydi, hamma narsadan xabarlari bor. Bizni qanaqaligimizni ham biladi. Shu insonga va boshqa mana Polat Bobojonovga iltimosimni yetishini xohlardim. Do'stlar, agar yaxshi insonlar shu insonlarga yetsin, meni farzandim bilan periodga topshirib yuborib, men bekordan bekor 38 mingga yana bilet olib, yana qaytib kelib, meni pulim pul emas u. Lekin agar birortasini yoki stulini yoki bo'lmasam telefonini sindirib qo'ysam, daje men qamalib ketishim mumkin. Ne, biz ham shu mutasaddi organlardan so'rab qolgan bo'lardikki, ras yanga itak O'zbekiston ketadigan bo'lsa, bu birnafarda iskustvini yaratilgan qandaydir noqulayliklar desak ham bo'ladi. Ras O'zbekiston ketyaptimi, O'zbekistonni aeroportda ham kutib olsa bo'lardi. Ata O'zbekiston byudjetiga ham ekonom bo'lardi. Umid qilamizki, bu narsa e'tiborsiz qolmaydi va qolgan shu materiallarni ham chiqaramiz. Hozirgi birinchi o'rindagi muammo hozir Aslzoda opani Sezodan chiqarib O'zbekistonga borishi. Albatta. Erda hozir Sirojiddin media kanali orqali o'sha yaxshi advokatlar deb nima qildi? Ismini aytib o'tmayman. Sirojiddin mediaga ham qandaydir kimlardir ichki ishlar tarafidan aytib, endi buni ham bo'pti, ochiqlamay qo'ya qolay. Taziqlar o'tkazib, shundaylar qilganligi, biz Rossiyaga kelib qolishingizni aytdingiz, hozir mana shu narsaga ham oydinlik kiritib o'tib ketaman. Biz u yerda shu inson shu Hilola inson bilan Hilola ismli shu buxgalter ayol bilan gap tortishib qolgan. И bizim nimalarimizni, ma'lumotlarimiz, short fakturalarimizni kimlargadir tarqatayotganligini ko'rib qolgan ayolim. Nimaga siz tarqatyapsiz? Nimaga meni syomka qilyapsiz? Nimaga meni ovozimni yozyapsiz degan savolni berganda, bu ayol xohlaganimni qilaman degan. И u bu stulda o'tirgan tahdidlar boshlangandan stulda o'tirgan ayol bir endi mutasaddi bir organ bir nima bo'ladi endi bank xodimi biz agar fuqaromiz fuqaro agar bir ayb ish qilayotgan bo'lsa haqiqatda biz olishimiz mumkin yuqori turuvchi organlarga ko'rsatish uchun boshqa maqsadlar uchun mana shu o'zimizni isbotlov qilish uchun biz olishimiz mumkin. U ayol kishi shuni olganini ko'rgandan keyin ayolim turmush o'rtog'im Xalmirzoyev Asilzoda uni ko'rib, u narsalarni ko'rib qoladi. Ko'rib qolib, ichki ishlar idorasiga olib borgan bir paytda men avtomashinada men ham bo'laman. Ichki ishlar xodimasiga idorasiga haydang deydi. Men shu yerga boraman. Ichki ishlar idorasini oldida bir yigit kelib, o'sha u bilan birgalikda ish qilar ekan, Rustam degan ta'minotchi yigit u ham. Kelib mashinamizga tosh otadi, turmush o'rtog'imni juda ham kurakda turmas so'zlar bilan juda ham qattiq haqorat qiladi. Men tushim, aka, uchastkoga keldi. Siz nima bunchalik shu katta bo'lib ketdimi deb qo'yganim uchun sudega meni o'sha katta bo'lib qotibdi, seni o'sha qoshig'ing bir nimang deganligim uchun meni 15 sutkaga tiqdi. Qarangki, bu yerda nohaqlikdi. Nima sizga? Endi 15 sutka tiqqandan keyin men turmush o'rtog'im Qirg'izistonda ham uyimiz bor, onasi ham Qirg'izistonlik, o'zi ham Qirg'izistonlik.
Şu yerge biz onasını körgenliğimiz, ötgenliğimiz sebebinden beni turmuş ortağımsız. Beni süt kıldı da 15 süt geyi tıkıp taşıdı. Ben kızımga ettim ki. Onayında turmuş, nümay, kızımız ucu kattı bu koyan. Cüdyem yaş iş bulmaydı. Onayında ötmeye tursun dedim. Hakikatta ruhi basın, tazıklar, urup yetişler, pullarımızı uğurlap yetişler. Bugünden ki gün, ben turmuş ortağımı kendi işine. Yani sizge suni muammolar kılınış, bu kılınettik. Şimdi bu yan. İzzet Ağaç da şu, hokumga pul biradı degen sözlerini apublika var. Şu narsalar ki, şimdi bir yerde muhterem yurtbaşımız özler ayet yaptı. Blogerler, jurnalistler de arkasında ben turmen. Şimdi bu narsalarda ayetkenden ki gün, hakikatte yurtbaşımız bizi himoya, o insan ayet koyardı. Lekin, hani şu mutasaddin, şu rahbarlar, içkişler, orgirleri bu prezidentte aytgan gapini kılış gerek de, istesinli kılış gerek. Bu... Ulanı tekşiri şu onu gel, silahe nispeten vuruş bu. Şimdi böyle yaptı. Şimdi bu narsalarda açıp, ben de kereli narsalar, cidden köp narsalar var. Kereli yerler gen, berip koyu yerlerim var. Kim müdür aybdor kılıp, kim müdür işten boşattırıp ve başka işler kılışım, menge mesela hiç narsa... Menga bir plus yoki bo'lmasam qandaydir men bu narsadan bir ma'naviy bir nima topmayman o'zi aslida ham. Men misol bir misol meni bir to'rtta farzandim bor. Shu narsaga harakat qilganmanki, O'zbekiston Respublikasini o'rnimizdan turibgina siz va boshqa mana shu boshqa yurtlarda yurgan mana shu musofirlar ertalab turadida yurtim tinchmi deydida hammamiz ham shu. Kanesha, albatta. Endi masalan, haqiqiy vatanparvar, vatanni sevgan, yaxshi insonni yomon qovoradigan darajaga olib kelib qo'ymanglar sizlardan iltimos. Turmush o'rtog'imni tezroq mana shu ko'rgan zahotingizdan tortib, agar sizni qarindoshingiz yoki masalan biron-bir yaqiningiz bo'lganda, bunoqa holatga tushmagan bo'lardi istesinni. Hozir odamlar durak emas. Odamlar hozir hamma narsani fikrlay, hamma narsani ko'rib bila oladigan insonlar hozir. Hozir rivojlangan davr 99-yilda yashamayapmiz. Agar ana shu insonni men biletini olib beraman turmush o'rtog'immi, shu uchib samolyotdan sakrab tushib qola olmaydi. Yoki bo'lmasa o'sha tergov ochgan kishilar tez muddatda nima deydi, obratni olib ketishga iltimos qilib qolgan bo'lardi, chaqirib qolgan bo'lardi. Insonni bu yerda haq-huquqlari poymol bo'lyapti-da. Bu endi yerda o'tiradi, ruhiy nima bo'ladi, tushkunlikka tushadi. Borgandan keyin qanday qilib bu tergov savol-javoblarga qanday qilib javob berish mumkin? Bu insongarchilikka to'g'ri kelmaydigan ishlar bo'lyapti. Umid qilamizki, bu tez kunda o'zgarishlar bo'ladi, kerakli organlar ko'rib chiqar, balki boshqacha yondashar. Bu ijtimoiy tarmoq endi shuning uchun yaratilgan. Hozir sizga yaxshi inson deb bilaman. Yaxshi inson bo'lish kerak. Yaxshi inson bo'lmasa vazirlikda o'tirmaydi. Abdulhaq Yahyo akani rasmlarini beraman sizga. Abdulhaq Yahyo akaga bu murojaatimiz. Men u kishini hurmat qilaman. Polat Bobojonov tumanini hurmat qilaman. Shu insonlar borki, bizi tinchligimiz, albatta. Bizi mana shu yaxshi yashashimiz, osoyishtaligimiz ta'minlanish kerak o'zi aslida. Endi agar balki ular nif kursidir, bilmagandir. Men ham shunday deb o'ylayapman. Shu narsani yetkazishlarda mana shu turmush o'rtog'imni amaliy yordam berib, tezroq hal qilib, mana qiz chiqarganmiz. Qudandalik ayol kishi, ayol mo'tabar, har birimizda ayolimiz bor. Men bu narsani 200% ishontirib aytaman. Ayolim, turmush o'rtog'im 200% gunohsiz. Kim mudur, sen nimaga bunu qilmading deb turib bank xodimi mana shu buxgalterga qattiqroq gapirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Qaysidir boshliqqa mana shu ko'chada birortasini 5ta farzandi bilan ko'chada qolib ketibdi. Nimaga bu sabab shunday bo'layapti? Nimaga siz qaramayapsiz degan deyishi mumkin. Bu Islamov deganlari bizi boshlig'imiz, Islamov Azizbek deganlari. Bu shunaqa inson ekanki, turmush o'rtog'imni menga, meni turmush o'rtog'imga daje shunaqa qayrash yo'llarigacha o'tdi-da. Hattoki aytibdi, sen eringni qamatib bergin, bo'lmasa seni ering qamatadi degan so'zlarni qilgan. Hattoki turmush o'rtog'imga oldiniga bizga avvaliga biz bilan yaxshi edi. Mana shu yo'lga qatnab yurgan paytlarimda
Meni onun için 11 günge, eğer eslesez 11 günge alıp girip koygen deyem, bu insan biz bilen cüden yakşı mağmurlada, cüden yakşı atma şeyine de bugün. Bu Rusya Federasyası'dan tekilalar içkisi gelirdi bu insanın. Şikolatlar yegisi gelirdi. Yani bunlar sana açıklar, şarmanda kılıç niyetim yok. Ben de ahırı ucu suyakke, ucu bıçak suyakke kazandı. Da ümit kılamız ki de bu derse geçe bor muydu? Bu ayol kişi de, bu ayol kişini, ayollarda ota buvalarımız hürmet kıyan, ayollarımızı, hemimiz, bu hemimiz yani onamız var, sinimiz var. Bana hazır kiçkine yine kızım bana şey taze uklap durup da, uklap yatıp da bana. Bu onasızsız, onasızsız. Da albatta qilar umid qilamizki bu haligida iltimos qilib qolardim. Mana shu narsalarni, ko'p narsalarni men ham nima deydi, ochiqlab, shov-shuv qilib qolish qiyin bo'ldi. O'zida yurtda ekan, aytsa bu dvoyne haligi tejlo aka. Umid qilamizki tez orada bo'ligi. Albatta, mana shu muhtaram yurtboshimizdan qaytdi. Mana masalan terrorchilar va boshqalarni ham kechirim, mana yaxshi yo'lga kirgizyapti-da. Bu aslida oddiy bir tadbirkorni ayağıdan çalıp balta uruşu böyle yaptı. İltimas kıp kalardım. Bana Abdülhak Yahyake tergi başlığı. Kulat Babacanov, İçki İşler Vaziri. İltimas kıp kalardım. Bitti aile parakende bop yetişige. Yol koymayasılar. Bitti ailelerini saklap kalasılar. Degen ümit demen. O Özbekistan'a kelin bop düşken. Beni turmuş ortağım. Törtte farzantta onası. Bo'pti do'stlar, videoni tarqatib, like bosib, o'zlaringiz fikrlaringiz bildiringlar. Umid qilamizki, tez orada ushbu muammo kerakli, ya'ni foydali oqimda oqib, yechimini topadi. Hammaga xayr. Sog' bo'linglar, rahmat e'tiboringlar uchun.